2 günden beri bugün 3. gün ben işedemem. Ne bir dedem geldi, ne bir onam, hiç kimim. İnsanlar onası, otası Bahra'da turadi. Ben Allah'tan başka hiç kimim yok. İnsan günah işlashni o'zi xohlab qilmaydi. Bordurmuş shunaqa insonlar. Lekin qalbida iymoni bor inson o'zi xohlab turib bir gunoh ishlayman demaydi. Men har doim farzandim uchun o'zim yaxshi yurishim uchun qilganman.